Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Kimga ekskavatorni uchiga гидромолот lar, har xil насадка lar kerak bo'lsa, mana любой размер da bor. Xohlagan размер laringda xohlagan насадка laring bor. Keyin nima, шланг высокий давление bor, o'shani nima qiladi? Mana uchidagi yorilib ketsa, uchiga temirlarini qo'yib beradi. Mana stanoklari bor. Kimga shunaqa gidravlikaga shlankalari yorilib ketsa, shu yerga kelaveradi. Qumariqda manzil. Menga telefon qilsalaringiz, manzilini aytaman. Keyin egasidan arzonga kelishtirib olib beraman. Mana гидромолот, трамбовка, har xil uchiga qo'yadigan насадка lari. Keyin naryoqda ham bor narsalari. Telefon qilaverasizlar. Narxini tushirib, savdolashib arzonga olib beramiz. Любой размер da bor, kerak bo'lsa. Agar qanaqadir ekskavatorda uchiga насадка topolmayotgan bo'lsalaring, 93lik nomerim 320 05 50, egasidan arzonga olib beramiz.